Gaplashmayapsan dedim sen. Aka, hozir aytyapman. Bir haftadan beri telefonim anu долбоёб deydi. Ishlatib turuvdi. Hozir oldim. Нихуя Ishdan себе, men chiqayotganda. Men yozdim, yozuvdim ham, javob ham qaytmadi, qaytmadi. Bu dedim, yana bir ish ko'rsatdi dedim. Bo'lsa bo'lmasa dedim. Yo, telefonim o'shanga mana efir ochib uyga kirmasdan sizlarga tushuntiray nimaga kirmaganimni deb kelib qolarsizlar balki deb Endi ochdim. Ogohlantiryapsan, a? Endi kirasan ekanda. Да, Shuncha paytdan beri telefonimni olib kirmagan. Oldim. So'rasin, иди нахуй deyman. Bor, o'zing pulingga sotib ol deyman. E, unda menga qara, Fayoz, undaq deb so'kinmagin. Иди нахуй demagin, boshqacha so'kkin, tushundingmi? Пошёл нахуй deng. Пошёл нахуй dey. Bo'ptimi? Ami Иди нахуй. Amini deyman. Ana shunaqa deb Amazing deyman. Ana shunaqa deb Amazing. So'k. Иди нахуй deydigan bo'lsang, bormi xuying deydi, давай ko'rsat deydi. Tushundingmi? Ko'rdingizmi, qanaqa mehribon ukalaringiz bor sizni? Tichqoqchalar. Да, е. Var, блядь. Var, блядь. Oyog'im og'riyapti. O'zing haqingda ham eshitib qolishi mumkin deyapman. Katta. Yo'q, yo'q, lekin vaqt bor. Dedim. O'tkazamiz где-то. Eshak, Yomon блядь. bo'pti. Eshak, блядь. Yig'lab yuboray dedim, yomon bo'pti. Voy. Nima bo'ldi? Yaxshiyam yig'lab yubormabsiz-da, qarang a. Dardini aytyapti yosh bola, детский пацан. Tavba. Yig'lab yuborganingizda bizani sharmanda qilgan bo'lardingiz-ku. Alaykum assalom. Aka, men har kuni yig'layman, lekin hech kimga bildirmayman. Ho, Qoch uchastkoyga. Fayoz, men qaytaman, hozir kelaman. Поделиться kelyapti. Aka, men ham chiqib ketaman, уже zaryadim kam. Bo'pti, Ketasiz, ko'rishamiz. o'tirasiz. Поделиться kelyapti Ha, menga. ketasiz. Ha, bo'pti, Ketmaydi bu aka, qiz. Bo'pti. Aka, bir soatdan keyin keling, hali shu yerda bo'ladi. Qayerda Bu bir qizni soat zaryadim, zaryadim kam qoldi. Man bu qizni hech qayerga jo'natmayman, короче. O'tiradi mana shu yerda. Zaryadim tugayapti, Ko'zingizni inson. pirpiratmang manga. Ko'zingizni pirpiratmang manga. O'sha yigitingga o'xshaganlar ekanda. Yuzini qara, yiltirashini buni. Yuzingizni nimaga yiltiratib olgansiz? Siz, men tushunmadim. Nima surtib olgansiz? Yuzdan shunaqa yiltiraydimi? Ayollar Qish narsasida. Yozlik, qish kuni, yo'q hozir, ha, yozgi kuni. Yo'q, aka, qish hozir. Shunaqa. Mana tepadagi bola gapiraverar ekan o'zidan o'zi. Adashib ketdilar-de. Voy vo. Shunchami? Urushinglar endi. Yo'q, nima qilaman? Men arzimagan inson, Oyog'im. malik, meni cho'pga Короче. odam nima qilaman o'xshab. Uyga kiraman, короче. Нахуй. Yurmayman. Нахуй kirmaysiz Oyog'im endi. Нахуй. Нахуй uyga kirib. Нахуй. Нахуй uyga kiraman. Нахуй uyga kirib. Ah. Нахуй. Yotasiz hozir kirib. Baribir hech Нихуя. qiladigan ish yo'q. Нихуя, Нахуй, manga блядь. зарыл, что ли? Man Зарыл, что ли? yurib charchagan odamga. Oyog'im. Lekin bir tomondan to'g'ri, нахуй bu yerda ko'chada yurib. Tushadi, Bir hammaga tomondan to'g'ri. Reklama qilib, mana bunaqa, mana bunaqa qilib. Hozir to'xtayman, uyga yetib olay, keyin kirasiz.